Mamlakatimiz mustaqilligi bayrami yaxshi yangiliklar bilan ko'tarinki kayfiyatda kutib olinmoqda. Joylarda yangi inshootlar, markazlar ishga tushirilyapti. Prezident Shavkat Mirziyoyev hafta yakunida, ya'ni 27-avgust shanba kuni Toshkent viloyati va poytaxtimizdagi ana shunday majmualar bilan tanishdi. Davlatimiz rahbari Zangiota tumanida qurilgan elektron hukumat tizimi ma'lumotlarini saqlash va qayta ishlash yagona markazini ko'rdi. Raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasi doirasida O'zbekistonda ilk bor katta hajmdagi ma'lumotlarni saqlash va qayta ishlash markazi barpo etildi. Davlatimiz rahbari bu yerda yaratilgan sharoitlarni ko'zdan kechirdi. Markazda Xitoyning Huawei kompaniyasi bilan hamkorlikda 20 petabayt xotiraga ega tizim tashkil etilgan. 580 ta server, umumiy elektr quvvati 5 megavatli dizel generator operatorlar tizimining uzluksiz ishlashini ta'minlaydi. Mazkur markaz ishga tushishi natijasida davlat idoralarining ma'lumotlarini saqlash va texnik qo'llab-quvvatlashga sarflaydigan milliardlab xarajatlari tejaladi, aholi va tadbirkorlarga ko'rsatilayotgan xizmatlar sifati yaxshilanadi. Eng asosiysi kiber hujumlardan ishonchli himoya ta'minlanadi. Asosiy maqsadimizni prezidentimiz oldimizga qo'yganlar odamlar uydan chiqmasdan davlat xizmatidan foydalanish. Ya'ni oldinlari davlat xizmatidan foydalanish uchun qaysidir idoraga kullab navbatda turib qancha asab ketib qilinadi. Prezidentimizga asosiy oldimizga qo'ygan vazifalar odamlarni rozi qilish, odamlarga qulay bo'lgan, odamlarning hayotiy masalasini hal qiladigan davlat xizmatlarini yaratish va uni odamlarga tushuntirish. Shundan so'ng prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Milliy bog'ida amalga oshirilgan obodonlashtirish ishlarini ko'zdan kechirdi. Bu bog'ni xalqimiz yaxshi biladi. U 1932-yilda hashar yo'li bilan qurilgan. Ko'p yillar aholining eng sevimli maskani bo'lgan. Keyingi vaqtlarda bog' hududida qurilishlar bo'ldi. Adiblar xiyoboni, yozuvchilar uyushmasi binosi, Toshkent shahar tarixi muzeyi, Magic City ko'ngilochar markazi barpo etildi. Prezidentimiz bu bog'ning tarixiy qiyofasini saqlab qolish, bu yerda milliy an'analarimizga xos muhit yaratish zarurligini ta'kidlagan edi. Shu asosida 14 gektardan ziyod hududda katta ishlar bajarildi. Ma'muriy bino, restoranlar qurilib, ko'priklar va yo'laklar yangilandi. Jami maydoni 40 ming kvadrat metr bo'lgan yo'l tiklandi. Mingdan ziyod daraxt, 200 mingga yaqin buta ko'chatlari ekildi. Davlatimiz rahbari shu yerda nuroniylar, adabiyot va san'at namoyandalari bilan ham suhbatlashdi. Ularni yaqinlashib kelayotgan mustaqillik bayrami bilan tabriklab, ushbu bog'ning ahamiyati haqida gapirdi. Avvalambor kirib kelayotgan mustaqillik bayrami bilan hammalaringni tabriklayman. Bu bir tarixiy joy. Hammamizga bu bog' anchagina esdan chiqib qolgan edi. O'zim yerga kelib, buni albatta tiklab, o'zimizga yarasha marosimlarda o'tkazib, mushoiralarda o'tkazib, tirik tarixni hozirgi tarixga hamohang qilishimiz kerak. Shundan so'ng prezident Shavkat Mirziyoyev dasturiy mahsulotlar va axborot texnologiyalari texnologik parkida qurilgan yangi binolarni borib ko'rdi. Davlatimiz rahbari mazkur majmua qurilishiga 2019-yil 20-noyabrda tamal toshi qo'ygan, o'tgan yili dekabrda bunyodkorlik ishlarini ko'zdan kechirgan edi. Bugungi kunda 20, 22, 25 qavatli binolar va konferensiya zali qurib bitkazildi. Ushbu IT parkning rezidentlari xizmatlar turi ham ko'payib bormoqda. Joriy yilning 6 oyida ular tomonidan ilk 3 million dollarlik xizmatlar eksport qilingan. Yil yakunigacha bu ko'rsatkich 100 million dollardan oshishi kutilmoqda. Davlatimiz rahbari Aloqa bank va O'zbek Telekom aksiyadorlik kompaniyasi binolaridagi sharoitlarni kirib ko'rdi. Ularning pastki qavatlarida mijozlarga xizmat ko'rsatish ofisi joylashgan. Yuqori qavatlar IT korxonalar uchun mo'ljallangan. Yerto'la qismida 3000 avtomobilga mo'ljallangan 3 qavatli turargoh ham bor. IT parkda qurilish 2 bosqichda olib borilmoqda. Bu yerda jami 17 ta imorat barpo etiladi. Sohada tashkilotlar, universitet, coworking markazi o'zaro uzviy faoliyat olib boradi. Majmua hududida xizmat uylari, mehmonxona, kafe va restoranlar, do'konlar, sport maydoni, dam olish joylari ham bo'ladi. Shu yerda O'z suv ta'minot aksiyadorlik kompaniyasida joriy etilgan avtomatik hisoblash tizimi, yo'l harakat xavfsizligi xizmatining elektron tizimlarini yanada takomillashtirish loyihasi haqida ma'lumot berildi.